Müslümanımız bunday 17 yilliklerini cüreyen kurbanı kurup ta kıyamet kadar bardağın bulup düşün ha. Hak subhanahu ve dağılığına sahip kalınız. Bismillahirrahmanirrahim. Bundan roppa-rosa 17 yil oldin Muslimat uz sayti alohida sayt bo'lib tashkil topgan, o'zini ish faoliyatini boshlagan. Yillarda bu sayt o'zining haqiqiy egasiga onasiga deymizmi ustozamiz Obidaxon Muhammad Sodiq qizlariga o'tgan. Mana shu o'tish davrida ustozamizni oldilarida birga faoliyat yuritish baxti bizga nasib qilgan. Aslida o'sha musulmon o'zini asoschisi Hazratimiz Rahimahulloh bo'lganlar va u faoliyatda ular o'zlari bizga boshchilik qilib, ular maslahatlari, ularni duolari ostida yurganda bu sayt shuning uchun barakali bo'lganmikin deyman. Menga bunday tabrik aytish fursatini berilganidan juda xursandman. Balolana Allohum desang ochar yo'ling. Illalloh Muhammad Rasululloh alayhi salatulloh alayhi salamulloh. U paytda o'sha haqiqatda aziz aytib o'tgandek dunyoni turli chetlarga ketgan musulmon opa-singillarimiz uchun bu juda ham bir qalblari orom topadigan yoqimli bir maskan bo'lgan. Turli davrlar o'tkazildi. Kanalda qatnashdik. Yaxshi emas ma'lumotlarni hammasini o'chirib olib, shunaqa o'zimiz boshqa ma'lumotlar qo'yishga harakat qilardik. Shu paytda keyin o'sha qilgan ishlarimizni Hazrat eshitib, keyin biz duo qilgan ekanlar, rosa xursand bo'lganmiz. Yaqin ustozi o'tirar ekan, ko'raman. Siz deganlarda hayajonlanibman, ustoz yoniga kirmayman. Men tayyormasman, nima deyman? Deb hayajonlanib ketganman, ajiza bir stakan suv olib kelgan bo'lishadi. Ustozni qo'ng'iroq qilib, rozi bo'lib chiqib, shundan keyin ish boshlaganman, lekin hamma xotiralarim hammasi juda ham xayrli, yaxshi xotiralar bilan ishladim shu paytgacha. Hozir yo'lda bilinam, ani ham o'zimga yarasha muslimat bog'lab turgan ham, muslimatdan tashqari bog'lab turgan ham shirin xotiralarim bor. Va hozirgacha o'sha muharrirlik sohasida faoliyat yuritib kelyapman. Faqatgina matnlar emas, video tasvirlarni ham ko'pincha o'sha o'zingiz ko'rib bermasangiz bo'lmaydi, billodini ham ko'ramiz, kerak emas joylarni olib tashlaymiz, boshqa qilamiz. Xullas, odam haligi havas qilsa yetaverar ekan, ixlos bo'lsa, xolis niyat bo'lsa deb aytishdi, shunga o'xshab man bu
jamoaga kelib qo'shilish meni juda ham katta orzuim bo'lgan. Xo'jayinim aytib kelsalar, havas qilib o'tirardim. Ayollar faqat ishlashadi, oginaxon boshligida deb maqtursib gapirib kelsalar, xursand edimman. Havasim kelib nima qilardim, lekin bir kun kelib shu jamoaga qo'shilaman deb o'ylamaganman. Shunaqa maqomda biz hazratga tekin qolganmiz hammamiz. Biz kuchli baquvvat bo'lamiz, boshqalarning xizmatida bo'lamiz. Bizni ko'rib ular taskin topsin. Qayoqqa nima bo'ldi emas. Hazratning yo'llari shu yerda davom etib ketib turgan ekan. Hayotlik paytlarida kelgan narsalarni mana shu yerdan biz topamiz. Bu narsa davom etadi. Xotirjamlikni odamlarga taqdim qilishimiz kerak. Buning uchun nima kerak bo'ladi? Avvalo mana shu niyatlarimiz go'zal qilsak, Hazratimiz karrot va marrot hammamizga aytib ketgan oltin qoida ixlos bilan bunga bel bog'lab hammamiz jamlanadigan bo'lsak, ixlosni qanaqa gapiradigan bo'lsalar, ko'pchilikni ham shunaqa gapirardilar. Ko'pchilikda barakat bor deydilar. O'sha ko'pchilik bo'lib birga hamjihat bo'ladigan bo'lsak, inshaalloh bu xotiralar go'zal. Bunga o'xshagan go'zal xotiralar yana bardavom bo'ladi. To'g'ri qiyomat qadar. Alloh subhanahu va taolo hammamizni boshidan hayrli jannatini oxirigacha xayrda bardavom bo'lishimizni o'zi nasib miyassar aylasin. Shunday qiyin kunlarda o'zi shunchalik qo'llab-quvvatladi, tashab qo'ymadimi? Bundan buyog'i ham o'zining madadida, o'zining rioyatida, o'zining inoyatida bo'lishimizni hammamizga nasib miyassar aylasin. Muslimatimiz bunday 17 yilliklarni juda ham ko'pini ko'rib, to qiyomat qadar bardavom bo'lib turishini ham ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار